shu miyamdagi pullarni qanday kartamga tashlab olsam bo'ladi? Ko'pmi miyadagi pul? Normalniy. Naqd qilib ol, undan ko'ra o'sha yaxshi. Boshqa bo'ladi. Shu tarzda urib ko'taramiz. Stansiya kamenni yopishtirishni boshladik. Mana shu holatda bo'lyapti. Atlas tashalgan. Tortilgan. Ham lazerga urilyapti. Lazer. Ikkita lazer. Bittasi horizontalniy, bittasi vertikalniy. Chiroyli qilib urilyapti. Yana tez tashlagan. Kichkina tez tashlagan. Kamenni yopishtirish jarayonlari bu yerda elektroshitni yo'lga terib montaj qilib ketyapmiz. Bu joyga mana kartina tushadi. Bu yerdagi stansiya kamen. Kartina qo'yiladi. Tarzda ketyapmiz. Hozirda bu joyda litonkalarni yig'ibman. Shu holatda ishlar davom etyapti. Bu yerni ochib qo'yib, chiroyli tarzda yopib ketadi. Xudo xolasa printerkalarda bitirdik. Mana yerlarni chiqarib, hozir mana arka ishlari bo'lyapti joyda. Hozir mana arka chiqaryapmiz. Mana xudo xolasa arkalarni chiqarib oldik. Chiqarib tepasiga kamenni urishni boshladik. Mana shu tarzda ketyapmiz. Xudo xolasa ishlarimiz oz qolyapti. Endi mana shashlashni boshladik. Ularni qo'yishni boshladik. Mana joylarni chiqarib yig'ilib, xudo xolasa buni ham ochib qo'yamiz tez kunlarda. Karnizlarni qo'yib oldik. Mana lazim qilib, chiroyli qilib bu yerga mana ikki kameralar yopishtiryapti. Mana xudo xolasa shashlashni yarkanni chiqaryapmiz. Mana bu yoqlarga ikki kamera urilyapti. Chiqaramiz. Karniz yopishtirish ishlarini boshladik. Tepalarga karniz yopishtiramiz hozir. Mana shu karnizni yopishtiramiz. 5 kilo chiqadi.
shashli ishlaymiz. Ikki kamin bilan, naturalniy kamin bilan yashib ko'rildi. Mana bu yerda karnizlarimiz ham qo'yib kelyapmiz. Mana shu tarzda qo'yilgan karnizlar. Mana xudo xohlasa avtobuslarni chiqarishni boshladik. Chiqarib chiroyli. Mana xudo xohlasa kolonlarni tepa qismini tayyorlab oldik. Mana shu joyga qo'yamiz. Mana shit terish jarayoni. Bu yerda 3 faza 380 volt. Bu yerda pluslarni terib oldik. Minuslari bilan zazimayatni almashib oldik. Hozir ularni qilib gatoy holatini ko'rsatamiz. Bu времени только olib turish uchun времени qo'yib qo'yamiz bu yerga. Mana shu tarzda bo'lyapti. Mana xudo xohlasa shashlishnik xonamizni bitishiga oz qoldi. Bu joyda o'rni karnizlarni qo'yib bitirib oldik. Endi hozir mana bu joy qoldi. Shu joyda qurib qo'ysak, xudo xohlasa shundan ishimiz tugaydi bu joyda. Buni shu tarzda qilyapmiz. High tech usulida qilish kerak bo'lib qoldi bu joyga. Oldin bu yerga tumba qo'ymoqchi edik. Tumba qo'ymaydigan bo'ldikda, high-tech usulida shu narsani qiladigan bo'ldik. Burchaklari chiqyapti, burchaklarni chiqarib tekis holatda qilinyapti. Ko'p pul topish shart emas, birodarlar. Halol, barakali pul topish kerak. O'shuning uchun necha pul topasan, bu ishni qilsang deb so'ramanglar. Alloh yozgan pulni topib keladi. Faqat qanaqa pul topasan deb so'rashlik kerak. Qanaqa pul topasan? Barakotli pul topaylik, birodarlar. Insonlar tirikchiligi halolmi, harommi farqiga bormay qo'ysa, Allohning amriga beparvo bo'lsa, bunaqa bandalar Alloh uchun ham qadrsiz bo'ladi. Mana xudo xohlasa shashlishni qo'lni bitirdik. Hozir bu yer qoldi, endi bu yer nima bo'lishi aniq bo'lmay turibdi. Bu yerga endi kuchnadan kelgan o'zini plitkasi bor, shu plitka yopishtiriladi. Mana shu holatda chiroyli qilib bitirdik. Hozir endi bu yerni karcher bilan changlarini yuvib chiqamiz. Yuviladi. Qo'lni yuvib changlarini ketkazamiz. Xudo xohlasa karcherda yuvib tozalab oldik. Hamma yo'q. Top-toza changlar yuvib. Joyiga plitka yopishtiramiz. Qo'llarni oldin qilganmiz bu yerda.